ular bir dona eshitish moslamasidan foydalanishni xohlashadi. Ikkala quloqda ham bo'lsa. Nima uchun bunaqangi tavsiya qilinadi? Chap quloqda esa ma'lumot kamayib ketadi va Assalomu alaykum akustik kuzatuvchilari. Bugun sizlarga yana bitta qiziq mavzu haqida tushunchalar beramiz. Ya'ni bugungi mavzuyimiz qachon ikki tomonlama eshitish moslamasi tavsiya qilinadi va nima uchun degan mavzu. Chunki bizga murojaat qilganlar aksariyati ular bir dona eshitish moslamasidan foydalanishni xohlashadi. Shuni ham ko'rinmaydiganidan. Biz juda ko'pchilikka ikki tomonlama eshitish moslamasini tavsiya qilamiz. Bu qachon bo'ladi? Birinchi o'rinda biz eshitish darajasini aniqlab olganimizdan so'ng o'ng quloq va chap quloqdagi holat aniq qanchalik darajada qaysi chastotalarda qaysi tovushlarda pasayganligi aniqlanadi va u bizga murojaat qilgan mijozni qanaqangi holatlarda eshitish darajasidagi muammolar xalaqit berayotgani aniqlanadi. Ya'ni ishdami, uydami, jamoat joydami, bozorda, to'ylarda qayerda qiynalyapti, bu narsalar aniqlanadi. Agar mana shunaqangi holatlarda eshitishdagi muammo ikkala quloqda ham bo'lsa, ya'ni o'ng quloq va chap quloqda ham normadan ko'ra pastroq eshitish darajasi bo'lsa, ya'ni butunlay guluxata emas. Eshitish bor, lekin normada emas. Mana shunday holatlarda biz albatta ikkitalik eshitish moslamasi tavsiya qilamiz. Nima uchun bunaqangi tavsiya qilinadi? Agar ikkala tomonda ham pasayish kuzatilsa, biz unga bir tomoniga eshitish moslamasi qo'yib qo'ysak, bu odam eshitishi mumkin, gaplarni tushunishi mumkin ma'lum bir darajada, lekin aynan eshitish bir tomonlama bo'lib qoladi. Agar o'ng qulog'iga eshitish moslamasini moslaydigan bo'lsak, hamma biz eshitishimiz kerak bo'lgan tovushlar o'ng quloq orqali eshitiladi. Chap quloqda esa ma'lumot kamayib ketadi va buni natijasida agar uzoq vaqt bitta tomonga eshitish moslamasidan foydalanilsa, chap quloqda eshitish tobora sekin yo'qolib boradi va vaqti keladi faqat o'ng quloq ishlaganini hisobiga o'ng quloqda ham bu holat yuz berishi mumkin. Agar chap quloqqa qo'ysak faqatgina, agar chap quloqda ham mana shu holat yuzaga keladi. Agar biz ikkala tomonda ham eshitish darajasi pasaygan bo'lsa, agar biz unga ikkita eshitish moslamasi qo'yadigan bo'lsak, buni hozir sizlarga afzalliklarini tushuntirib beraman. Birinchi o'rinda ikkita eshitish moslamasi qo'yganda kuchlanish 2 baravarga qisqaradi. O'ng quloq, chap quloq ham 50% yoki 60% dan pasayish bo'lsa, agar biz bir dona apparat qo'ysak, bunga 50% lik kuchlanish berishimiz kerak bo'ladi. Agar ikkita eshitish moslamasi qo'ysak, bu 2 baravar qisqarib 30% dan kuchlanish yetadi. Bu quloqdagi bosimni kamaytiradi birinchi o'rinda. Bu degani olib berayotgan tovushlarda tiniqligini ta'minlaydi, chiyillash, ortiqcha shovqinlar yo'qoladi. Bu birinchi afzalligi. Ikkinchi afzalligi nimada? Bu ikki tomonlama eshitish pasayishini bizning quloqlarimiz faqat eshitish uchun xizmat qilmaydi. Biz buni bilib olishimiz kerak. Faqat nimadir tovushini eshitish uchun emas. Bu aynan bizning eshitishimiz bizning psixologiyamizga shunaqangi kuchli ta'sir qiladi. Ya'ni tovush manbaini aniqlash. U yerda ovoz nimadan kelyapti? Odamning ovozi, hayvonning ovozi, tabiatning ovozi, har bir narsa bizning quloqlarimiz ikki tomonlama eshitishimiz orqali his qilinadi. Eshitish markazida obработка bo'ladi. Agar bu ovozlar qanchalik darajada kamaysa, bizda shu psixologik misol tovushlarga ta'sirimiz ham shunchalik pasayib boradi. O'zlaring ko'rishingiz mumkin, agar yaqiningizda kimdadir agar eshitishida pasayish muammo bo'lsa, bu aslida kasallikka o'xshamaydi. Chunki bir kishi bilan gaplashganda bemalol gaplashasiz, uni sog'lom darajada ko'rasiz. Lekin ba'zi holatlarda o'zini tutishi, ya'ni masalan qaysidir tovushlarga emotsiyalari, hissiyotlari boshqacha bo'lib qoladi. Yo qo'rqib ketadi, yo meni yomonlayapti deb tushkunlikka tushib qoladi, yoki o'zini ajratib oladi. Aynan mana shu holatlardan biz eshitish moslamasi qo'yishda olib chiqib ketishimiz kerak. Ya'ni uni bitta eshitish moslamasi bilan bunaqa holatlarni biz to'liq eshitishda shakllantirib bera olmaymiz. Ya'ni miyada ikkita miya yarim shari aynan o'zini funksiyalari bor eshitishga nisbatan, ya'ni bitta yarim shar aniqlikka ishlasa, ikkinchi yarim shar undagi emotsiyaga xizmat qiladi. Qaysidir yarim shar aniq bitta biz ovozlarning farqini sezsa,
bitta miya yarim sharimiz ovozlarni o'xshashligini bizga ajratib beradi. Endi biz qanchalik darajada informatsiyani bitta yarim sharda o'ziga bersak, biz ana shunchalik tovushlar hissiyotidan mahrum bo'lamiz. Va bu ikkinchi afzalligi. Yana bir afzalliklaridan biri bizda eshitish moslamalari oxirgi texnologiyalarda shunaqangi imkoniyatlari mavjudki, ya'ni bizda eshitish moslamalarimizda hozir komplektlari chiqqan. Ya'ni bir juft eshitish moslamasi uni zaryadli ustroystvolari bilan birga moslab beriladi. Agar eshitish darajasiga mos bo'lsa, bu eshitish moslamalari bir-biriga sinxronni ishlaydi. Ya'ni bir-biri bilan simsiz bog'langan holatda ishlaydi. Bu funksiya nima vazifa bajaradi? Bu yerda har bir hozirgi raqamli eshitish moslamalarimizda har birida ikkitadan, ba'zi birlarida kolonka bilan hisoblaganda 3 tadan mikrofon ishtirok etadi. Ya'ni ikkitadan mikrofon bo'lganda ham, bu ikkitadan mikrofon nima beradi bizga? Biz eshitayotgan muhitni, aynan akustik muhitni baholash uchun aynan shu ikkala tomondagi 4 ta mikrofon javob beradi. Agar biz bu bir dona eshitish moslamalari bilan foydalansak, bu imkoniyatdan ham biz chegaralanib qolamiz. Ya'ni taqdim etilgan texnologiya ishlamaydi agar ikkita apparat qo'yilmasa. U ikkita apparat qo'yilganda ikkita mikrofon 4 ta bo'ladi va to'rala mikrofon bir-biriga sinxronni ishlaydi. Ya'ni shamol bo'lyaptimi, shovqin kelyaptimi, ovoz orqadan kelyapti, oldidan kelyapti, qanaqa masofadan kelyapti. Bu mikrofonlar o'zini protsessorga yuklangan dastur orqali bularni aniqlaydi va siz bilan bizga kerakli ovozni ajratadi. Ya'ni bu narsani qanday tushuntirish mumkin? Tinch xona bo'lganda bu yerda hech qanday muammo yo'q. Ya'ni ovoz bir tomondan keladi, eshitib tushunishimiz oson bo'ladi. Aynan bozorda, to'yda, ko'chada bo'lganda bizga qanaqangi tovushlar kerak bo'ladi? Buni eshitish moslamasini o'zi avtomatik tarzda filtrlaydi. Agar buni biz filtrlamasa, bizda misol dastlabki qo'yilgan eshitish moslamalarida analog apparatlar bo'lgan yoki kanali kamroq apparatlar bo'lgan, sifrovoy apparatlar bo'lgan, kanali kamroq, ularda misol dasturlash imkoniyati, aynan shu filtrlash imkoniyatlari kam bo'lgan. Shuning uchun hozirgi kunda kundan kunga takomillashayotgan eshitish moslamalari bizga aynan shovqinli muhitda yaxshi eshitishga yordam berishga moslashgan. Ya'ni tinch joyda apparatning farqi yo'q. Xohlagan eshitish moslamasi bilan biz eshitishimiz mumkin. Bizga aynan kerak bo'ladigan narsa shovqinli muhit va ko'pchilik bilan suhbat. Ya'ni oilaviy davra suhbatlari, majlislar, ishxonadagi hamkasblar bilan aloqalar, aynan bunaqangi holatlar bizni yaxshi eshitishimizni ta'minlashi kerak va bunda biz taqdim etgan eshitish moslamalari ham bu mijozlarga yordam berishi kerak. Agar ikki tomonlama eshitish pasayish bo'lganda maksimalniy effekt, ya'ni natija bu ikkita eshitish moslamasi bilan bo'ladi. Yana bu haqda ma'lumotlar individualniy yana ham tushuntiriladi. Hozir men berayotgan ma'lumotlar umumiy tarzda. Ya'ni ba'zi insonlarda qaysidir tomon yaxshiroq, qaysidir tomon pastroq, kimdadir ikkala tomon ham baravar pasaygan bo'ladi. Unga qarab turib kerakli eshitish moslamalari tanlanadi. Kimgadir shu quloqning ichidagidan ikkita, kimgadir mini red formalardan ikkita, kimgadir quloqning orqasidagi turadiganlardan ikkita. Bu har kimga individualniy tarzda shu eshitishdagi muammolardan kelib chiqib tanlab, moslab qo'yib beriladi. Agar mana shu haqdagi ma'lumotlar sizlarga yana ham qiziq bo'lsa, ijtimoiy tarmoqdagi profillarimizga podpiska bosib a'zo bo'linglar. Aynan o'zlaringni fikr mulohazalaringni izohlarda qoldiringlar va qanaqadir savollaring bo'lsa, yo'llanglar bizga, bizdagi qisqa raqamlarga murojaat qilib, yana ham to'liqroq ma'lumot olishlaring mumkin. Agar bizni berayotgan ma'lumotlar sizlar uchun foydali bo'lsa, biz bundan doim xursand bo'lamiz. Sog' bo'linglar.